Bir tasvir tarqaldi. 15-yili. Bir qop-qora, qora tanli yigit o'tiribdi. Qo'llarini keng ochib olgan, bu qo'lning tagida ikkita yosh o'zbek yigit, bu qo'lning tagida ikkita yosh o'zbek yigit. Devday keladigan bir qora tanli yigit, qo'llarida nakolka ikki tomonda ham. Nima deyapti o'zbek tilida? Ey, kelinglar, bu yoqqa kelinglar. Jihodga kelinglar deyapti. Shuni tarqatishdi. Biz tushuntirdikki uni, ey, bularning gapiga uchmanglar. Buni kimligi ko'rinib turibdi-ku o'zi. Buni kasbi odam o'ldirish. Bundan boshqa narsani bilmaydi bu. Bu qotil bu. Bugun bu joyda urushga kelib ishlayapti, har bitta o'ldirgani uchun falon dollar oladi. Ertasi kuni boshqa joyda bo'lsa, boshqa joyga boradi. Buni boshqa ishi yo'q buni. Bu duradgorlikni bilmaydi bu. Bu aytaylik bir boshqa kasbni bilmaydi, o'qishni bilmaydi, yozishni bilmaydi. Dehqonchilikni bilmaydi. Quruvchilikni bilmaydi. Buni ishi shu. Tug'ilganda shu ishni qilib kelgan, to umrining oxirigacha shu ishni qiladi. Ana yosh o'zbek yigitlari, o'zimizdan ketgan yigitlar uni quchog'ining tagida o'tiribdi. Mana borishdik o'sha joylarga. O'sha aldov, fitna chaqirishdi, ey bu yoqqa kelinglar, mana islom davlat quryapmiz deb. Baraka topib ko'r. Nima qildi islom davlat qurib? Odamlarni qaqshatib, qirg'inbarot qilib, qancha bolalar voyaga yetmagan bolalar bombalar tagida qolib, katta-katta yiqilgan binolarning tagida hozirgacha shu ahvol. Shuning uchun bundan hushyor bo'laylik azizlar.